bitta bermoqchi bo'lgan darsim juda ham ko'p yil to'lovini qilganman. Farzandli bo'lmaslikka qanday rozi bo'lish mumkin odam? Men rozi bo'lganman. Enaga 700 ming berishim kerak, oiligim 1 million 200 ming so'm. Agar ertadan bo'shasam nima qilaman degan qo'rquv paydo bo'ldi. Men qayerdaman? Nima qilyapman? Qaysi nuqtadaman? Hech qaysi savollarga javob yo'q. Assalomu alaykum. Ismim Dilrabo Isroilova. Hozirgi kunda psixologman. 2000-yildan beri psixologiya markazi asoschisiman. Lekin psixologiyaga kirib kelganimga unchalik ko'p bo'lgani yo'q. 5 yil davomida psixolog faoliyatimni yuritib kelmoqdaman. Birinchi mutaxassisligim iqtisodchi. Lekin taqdirim, hayotim taqozosi bilan bugungi kunda aynan insonlarga yordam berish uchun, umuman o'zimdan keyin qandaydir bir iz qoldirish uchun mana shu kasbni tanlaganman va bu kasbni tanlaganimdan men juda ham xursandman. Aynan xatolarga kelayotgan bo'lsak, kim uchundir xato bu pul, kim uchundir xato bu vaqt, yillar, ko'z yoshlar. Bilasizmi, biz xatolarimizni baribir to'lovini amalga oshiramiz. To'lov bo'lish mumkin ko'z yoshlar bilan, to'lov bo'lish mumkin pullar bilan, to'lov bo'lish mumkin ko'z yosh yoki sog'liq yoki vaqt bilan yoki umringiz bilan. To'lovni har xil tushunish mumkin. Aynan bugungi meni to'lovim, aynan meni hayotimdagi taqdirimdagi munosabatlar to'lovi bo'lgan. Va mana shu munosabatlardagi to'lov orqaligina bugun men shu darajaga yetganman deb bilaman. Keling, o'sha to'lovlar haqida sizga bugun bo'lishmoqchiman. Aynan munosabatlardagi ayollar uchun eng muhim bo'lgan baxt tushunchasidagi to'lovlar haqida o'z tajribamdan kelib chiqib bo'lishmoqchiman. Va bu ilk bora desam ham adashmayman. Va bu ko'pchilikka juda qiziq, chunki mana shu psixologik markaz asoschisiman, undan ziyod psixologlar faoliyat yurg'izadi markazimda. Juda qisqa muddatda qanday qilib bunga erishgansiz deb so'rashadi. Aytgim keladiki, bu to'lov orqali, aynan to'lovlarim orqaligini bugungi kunda mana shularga erishganman deb baland aytgim keladi. Umuman taqdirim hayotimdan kelib chiqib aytamanki, bu dunyoda xato yo'q. Ko'pincha xatolarni hamma har xil tushunadi, lekin men uchun xato emas, aynan meni darsligim va men o'zimni tanishim uchun bo'lgan voqea va hodisalar bo'lgan. Albatta, qachondir men ham bularni xato deb bilganman. Biz o'ylagan xatoliklar ham bizga nima uchundir kerak bo'lgan va bizni yetuk qilayotgan holatlar hisoblanadi. O'zimning hayotim ham aynan mana shundan boshlangan. Taqdirimda bo'lgan voqea va hodisalarni xato deb bilganman. Bunga mana shu ko'rsatuvga kelishimdan oldin xatolar deysizmi, umuman hayotimni biroz orqaga surib ko'rdim. Anchadan beri bu haqda o'ylamagan ekanman. Bugun orqamga qaraganimda o'zi qayerdan boshlangan o'sha holat deganimda bir voqea esimga keldi. Oilada 5 farzandmiz, 3-chi qizman. Dadam rosa ham erkatoy qizi bo'lganman. Oilada 4 ta odam onam bilan bir taraf bo'lsa, o'zim dadam bilan bir taraf edim. Ya'ni hamma onam orqali ishlarini bitirishsa dadamga, men dadam orqali ishimni bitirganman, ya'ni dadamning qizlari bo'lganman. O'g'il kutishgan, lekin qiz tug'ilganman. Aynan shuning uchun bo'lsa kerak, baribir qandaydir kuchli holatim bor. Perfeksionist bo'lganman. Hamma narsani vaqtida va ideal darajada bajarishim kerak deb bilganman. Maktabni, institutni hozirgi kunda o'sha qizil diplomlarim juda ham ko'p. Magistratura, bakalavr, ikkinchi mutaxassislik, ularni hammasi qizil diplom bilan bitirilgan. Ko'pincha aytamanki, mana shu institutdagi qizil diplomlar yoki maktabdagi qizil diplom bu hayotdagi mana shu qizil baho emas. Ilm olish kerak, lekin hayot ilmini esimizdan chiqarib qo'yar ekanmiz. Men yaxshi o'qisam, hayotim ham yaxshi bo'ladi deb o'ylar ekanmiz. Ya'ni bir tarafini tashlab ketar ekanmiz. Institutga ham a'lo baholar bilan, ya'ni dadamning yuzlari uchun byudjetga kirganman. Albatta, otam xursand bo'lgan bundan, dadam institutda o'qib yurgan yillarim
alo baholarga o'qiganman, birortasi to'r bo'lmagan, hammasi 5 bo'lgan. Lekin ich-ichimda ongsiz ravishda o'sha kasbda o'zimni ko'rmasdim. Hech ham ko'ra olmasdim. Lekin institutda yaxshi baholarga bitirdim, keyin magistratura. Talabalik davrlarimda, bilasizmi, bugun birinchi marta bularni gapiraman. Hattoki turmushga chiqqanimda ham bu narsani aytmaganman. Yaxshi ko'rishganman, bilasiz, anaqa sevishganman dedi-yu. Bir kursdoshim bilan bizga o'qigan paytimizda telefonda gaplashishdi, o'zi unda sotovi telefonlar bo'lmasdi, domashni telefon va institutda ko'rish bu yaxshi ko'rish hisoblangan. Unaqa uchrashuvlar ham yo'q, chunki juda ham qattiq qo'l bo'lgan, akam bo'lgan, mumkinmas bo'lgan. Shu institutdan uygacha kelishimga 10 minut vaqt berilardi va shunda yetib kelishim kerak edi. Undan kech qolsam bo'ldi, tergalardim akam tarafdan, chunki samarqandlikman o'zim. Qizlar yomon bo'lib ketish mumkin degan narsa ota-onamdan sal uzoqda yashaganim uchun degan tushuncha bor edi. 16 yosh bo'lganman Toshkentga kelganimda. Shunaqa bo'ldiki, turmushga chiqish vaqti kelganda ularning ota-onasi ruxsat bermadi. Men ota-onam ham xohlashmagan. Chunki ular boshqa viloyatdan, biz boshqa viloyatdan, umuman uzoq. Shunaqa bo'ldiki, magistraturani bitirganimdan keyin endi o'zbek oilalarda ota gapirdimi, bo'ldi qilinish kerak. Bo'ldi, qizingga ayt, turmushga chiqsam bo'lmasam o'zim berib yuboraman deganlar. Va variantlar berishdi. O'sha variantlar ichidan ya'ni tanlaganman, juda ham yaxshi inson bo'lgan, borlar, yaxshi inson, har doim hurmat qilaman. Va jahl ustida turmushga chiqishga rozi bo'lganman. Sovchilar kelishdan oldin, xo'p deyishdan oldin, o'sha o'qurar bo'lishdan oldin 2 kun, 3 kun qolganda o'sha boladan xabar kelganki, onasi kelayotganligini bizga xabar berishgan. Mana shu yerdagi, men aytamda, xato deysiz, deyiladimi bilmayman, nima? Mana shu yerdan boshlangan deb o'yladimda, jahl ustida, kibrlangan holatda men aytganimda qilishim kerak. Endi men yo'q deyman deb yo'q degan javob berganman. Men shuncha kutdim, endi yo'q deyman. Hamma bo'ldi, mayli, biz rozimiz. Hattoki ota-onam o'ylab ko'r, bu hayot, bu taqdir. Yo'q, yo'q deyman. Bu uning uchun dars bo'lsin. Kimdirga dars bermoqchi bo'lganman. Bitta bermoqchi bo'lgan darsim, balki o'shani xato deb atash mumkin. Juda ham ko'p yil to'lovini qilganman. Turmushga chiqdim. Bilasizmi, hayotimda men uchun otam bu yagona qahramon inson. Meni fikrimda hamma erkaklar shunaqa bo'lish kerak. Oilaga tushganimda men otamni ko'rmasdim o'sha insonda va hamma narsa unga o'xshashi kerak bo'lgan holatlarni kuzatardim va hech qanday o'xshatish topa olmasdim. Shu qizlarga ko'p maslahat beraman, hozirgi kunda maslahatlarimdan biri, o'sha oilaga tushdingizmi? Siz uyingizdagini hammasini tashlab keting deyman. Bo'ldi, siz boshqa xonadansiz. U yoqdagi hech narsa bu yoqqa o'xshamaydi. Siz qabul qilishni o'rganing deyman. O'sha qabul qila olmaslik jarayonidan boshlangan. Umuman hech narsa qabul qilinmagan bu ichimda. Lekin siz bilasiz, bizlarda urf-odatlarda kelinlar juda ham nima deydi, oqilona, itoatkor xo'p bo'ladi. Chunki bolaligim juda ham sokin o'tgan. Ota-onam ziyolilar bo'lganligi uchun juda ham kam ko'rardi, ko'p ishlardilar. Shuning uchun deyarli urush-janjallar, mana shu holatlar ko'rilmagan uchun psixikam sog'lom bo'lgan. Lekin ichimda o'sha uyimni qidirardim, ichimda. Va hech narsa menga to'g'ri kelmasdi. Mana shu hayotni menga bergan taqdirini qabul qila olmasligim mana shu yerdan boshlangan. Buni hech qachon hech kimga aytmaganman, bu meni ichimdagi fikrlarimda. Shuning uchun har doim aytamanki, insonlarning fikrlari hayotini boshqaradi. Aslida u meni fikrlarim edi. Tan olinmagan soxtaliklarim edi. Bu vaqt oylar davomida yig'ilishni boshladi va 7 yil davomida befarzandlik kechgan, olib kelgan bu narsa. Shu oilada yashar ekanman, juda ham ko'p narsani ichimga yutishni boshladim, qabul qila olmaslik. Bosim psixologik juda kuchli insonlar men uchun ko'zimda ko'rinardi va kuchli insonlar xuddiki yuqoridan meni bosayotganday, xuddi bilasizmi, har doim aytaman, xuddi kimdir meni mesorobkaning ichiga solganda aylantirib mesorobkadan chiqargan va o'sha chiqqan farshtadan qayta go'sh bo'lish mumkinmi? Men aytaman, yagona inson bo'lganman deb kulaman. Ya'ni o'shandan o'zimni yasaganman, boshqa o'zimni yasaganman, boshqa men bo'lganman. Qaytadan tug'ilganman, qaytadan dunyoga kelganman. Va dunyoga kelishim bu mart oyi bo'lgan. O'zi tug'ilgan kunim yozda, avgustda.
Lekin qayta dunyoga kelishim bu bahor oyi bo'lgan. Shuning uchun bahorni juda ham yaxshi ko'raman. Va shu tariqa hayotim davom etishni boshlagan. Birdaniga jigar xastaligiga chalinganman. Buni hozirgi tinda meditsinada gepatit orqali aynan sirrozgacha borganman. Hozir o'ylayman, agar ustanovkalarga mutaxassis sifatida kelayotgan bo'lsam, men o'zim hayotdan yuz o'g'irganman. Xohlamaganman bu yoqqa ketishni. Aynan shu yerda to'xtashni xohlaganman, chunki qaytib borish imkoniyatim yo'q edi. Ayta olmasdimki, ichim yorishmaydi deb, ayta olmasdim, ko'zim yonmaydi deb. Va bu kasallik juda ham qattiq meni sinagan. Shu darajada bo'lganmanki, 38 kilo bo'lganman. 23 yoshimda. Sochlarim uzun bo'lgan, hech qachon sochimni kesmaganman, tizzamdan kelardi, qalin sochlarim bor edi. Bitta ham sochim qolmagan, ishonasizmi? Ko'k paket bo'lardi. Hech ham o'sha paketni ko'rsam, hozir chiqmay ketgan, esimda bor. O'sha ayg'im paketda 4 paket mani sochlarim bo'lardi. To'kilardi, o'sha shuni ushlasam, shuni tushib qolardi-da, shu darajada bo'lgan. Juda ham qattiq sinov bo'lgan va ota-onamga aytishga to'g'ri kelgan, lekin shunda ham bilasizmi, dadamga aytilganki, chunki juda katta pul kerak bo'lgan buning uchun. Birinchi otam bilgan, chunki sirdoshim, hammadan yaqin insonim, meni qahramonim otam bo'lganlar. Mana shu aytilgan, chunki moddiy tarafdan yordam berilish kerak. Turmush o'rtog'im ishlamasdilar, o'zim ham kelinman, endi shu hali ishga kirmaganman. Onamga aytilmagan, onam juda vahimaga tushib ketmasin deb bunlar o'zim xohlamaganman aytishlarini va juda uzoq vaqt bolnitsada yotganman. Bir yil davomida umuman o'rtoqlarim tashqi dunyodan uzilganman, hamma meni yo'qotib qo'yishgan. Telefonlarim o'chgan. Hozir aytaman, o'sha paytda tashqariga qarardimda, balkondan qarasam, hamma narsa oq-qora ko'rinardi. Umuman o'ylayman, ranglarni ham ko'rmagan ekanman deymanda. Xohlamasdim, qaytishni xohlamasdim orqaga. Shu bilan bolnitsaga tushdim, og'ir bo'ldi kasalligim. Germaniyada Moskvadan ukollar olib kelishgan. Doktorlar chaqirishgan chet eldan hamma narsa. Otam juda ham turib berganlar, bildirmasdilar o'zlari. Otam o'zi yetimlikda katta bo'lgan, ota-onasi yosh olamdan o'tgan bo'lgani uchun ko'p farzand bo'lgan, 8 ta farzand bo'lishgan. Ular ketma-ket yosh paytda vafot etishgan, opalari, akalari va o'zlari va singillari qolgan. Shuncha farzanddan. O'shanda aytgan ekanlarda, men bu dunyoda yashab kelyapmanki, meni farzandlarimni bunisini ko'rish uchun yashamayapman. Men shuncha hayotimda harakat qildim, shuncha narsaga erishdim, lekin buni ko'rish uchun emas. Meni ko'zlarim buni ko'rishni xohlamaydi. O'zlari bildirmasdi, kelardi, qo'li bilan mana bunaqa qilib zo'r bo'ladi. Pulim bor, kuchim bor, yaxshi qilaman seni, o'ylamagin deyaptilar. Shu bir kun juda og'irlashganmanmi, bilmayman, issig'im ko'tarilib ketib, ko'zim uni xushimda ham yo'qman. Bilasizmi? Shunchalik tanamni sezmayapman. Hattoki ko'zimni ochishga kuchim yo'qda. Mana shu ko'zimni ochgani kuch topa olmayapman. Ochkim keladi, eshityapman, hamma chaqiryapti, eshityapman, doktorlarni eshityapman. Kuchim yo'q. Shunchalik kuch, hatto shunda ham bilganmanda energiya qanchalik odamga kerakligini. Ko'zimni kiprigimni ocha olmaganman. Ochishim kerakligiman, ocha olmaymanda. Yotibman, tanamni umuman his qilmayman. Qo'llarimdagi umuman qimillata olmayman. Yomg'ir yog'yapti deb o'yladim. Haligi alaq-saraq doktorlarning ovozi yana yaqinlarim ovozi chiqib ketadi, ovoz o'zimdan. Ey, yomg'ir yog'yapti. Ko'zlarim yumuq. Aytaman, qayerda yomg'irda qolib ketdim deyman ichimda. Qo'limni ko'tarib, o'sha yomg'irni ko'zlarim oldidan olib tashlayman desam, qo'limni ko'tara olmayman. Kuchim yo'qki, xalaqit beryapti o'sha yomg'ir suvlari. Amallab ko'zimni ochishim kerak, shu qo'limni ko'tarishim kerak deyapman-da. Shunda ko'zimni ochsam, boshimda otam ko'z yoshlari ekan. Alaqsirab bu yomg'ir yog'yapti deb o'yladim. O'shanda birinchi tuyg'u men qaytib kelishim kerak degan tuyg'u uyg'ongan. Men mana shu inson uchun qaytishim kerak. Chunki dadamni hech qachon yig'laganini ko'rmaganmiz. Hech qachon, hattoki opalari vafot etganda ham ammalarimiz biron marta yig'lamasdilar. Biz ko'rmasdik-da, mana o'sha qabristonga qo'yib kelib yana ishga chiqib ketardilar. Yig'lash ko'z yosh degan narsani ko'rma onamda ko'rganmiz, otamda ko'rmagan. Birinchi marta shunda ko'z yoshlarini ko'rganman. Va o'zimda shu bitta narsa uyg'ongan. Men qaytishim kerak. Men qayerdaman? Nima qilyapman? Qaysi nuqtadaman? Hech qaysi savollarimga javob yo'q. Mana shu kundan boshlab ichimda harakat boshlangan.
Bilasizmi, insonni yashab qolishi uchun ham nimadir ichidagi harakat va xohish bo'lish kerak. Yashash uchun xohish uyg'ongan, xolos. Bittagina xohish, umid uyg'ongan, orzu uyg'ongan. Mana shuni o'zi yetarli bo'lgan oyoqqa turishimga. Sekin turganman. O'sha turmush o'rtog'im yonimda bo'lib bergan. Oxirgacha yonimda bergan. Hattoki bir kun akam chaqirib, bilasizmi, sizga og'ir. Agar men bo'lganimda bunaqa ayol bilan yashashga chidamasdim. Xohlasangiz ketishingiz mumkin degan so'zlarni ham aytishgan. Ketmaganlar, mardlik qilganlar albatta. Bu narsani hech qachon unutmayman. Qaytganimdan keyin o'sha birinchi kun qaytishimning birinchi kuni bahor fasli. Tashqarida yomg'ir yog'yapti. Baland etajda turaman. Eshiklarni ochib balkondan qaraganimda birinchi marta yashil daraxtlarni ko'rganman o'sha kuni. Hayotimda yashil rangi shunchalik chiroyli ekanligini birinchi bor his qilganman. Shunaqa boshqacha yashil ediki, endi buni salatiy bo'ladi-ku, endi kurtaklagan payt edi. Shunda pastga qaraganimda hamma xursand, kimdir nima bilandir mashg'ul, yashayapti, baxtli. Savol tug'ilgan, bular nimadan baxtli deganman. Nimadan baxtli? Shunaqa baxtli bo'lish mumkinmi inson? Degan savol uyg'ongan. O'sha kundan boshlab tiklanishni boshlaganman. Yonimda otam turib berganlar. Hamma tomon moddiy tarafdan, umuman quvvat tarafdan men bormanmi? Hayotda senga hech kim kerak emas. Men bor, turib beraman senga derdilar. Seni mendagi otang bor. Hamma narsa deyonib turmay, hech qachon o'ylanmagan, hech narsaga siqilmagan. Mana shu so'zlarini o'zi qaytadan kelishimga, ya'ni ular uchun yashashim kerak degan tuyg'uni uyg'otgan. Va yashashga qaror qilganman. Qaytishni boshlaganman. Sekin asta o'sha sochlarim ham chiqishni boshlagan, lekin haligacha kalta. O'shanda o'smagan baribir. Zreniya ham tushib ketgan, -4.5 ga tushgan o'sha kasalligimdan keyin. Ayollarcha kiyinishni yaxshi ko'radi, bo'yanishni yaxshi ko'radi. Bu yaxshi deymanda, o'sha holatda esimda bor. Har doim nimadir menga kerak bo'lardi deb bolaligimda. Menga uni olib bering. Men biror marta bir nima kerak emas deysanmi derdi. Yo'q derdim. Kasal bo'lganimda bir kun akam kiyim olib beraymiz senga, uni olib beraymi, buni olib beraymi deganda, hech narsa kerak emas deganimda, yo'q, buni mazasi yo'q, rostdan mazasi yo'q, bu ketyapti, rostdan ketyapti deb yig'lagan ekanlar-da. So'ra nimadir olib beraylik-san, so'ra. Olib beramiz, dunyoni qo'lingga va faqatgina so'ra, xohlagan shuni derdi-da. O'shani ham xohlamasdim-da. Hozir ayollar kiyinsa, kelib erkaklar nolishsa, "Abu, to'ymaydi hech narsaga" desa, men aytdim, "To'ymasin, mayli." Demak, yashashni xohlayapti. Umidi borki nimadirdandir. Xohishi bor, istagi bor deyman. Agar xohlamay qolsa, unda yomon deyman. Eng yomoni ham shu, hech narsa xohlamay qolishing. Hozir psixologiya tilida bu apatiya deyiladi. Ko'zingga farzanding ham ko'rinmay qoladi. Nafaqat kiyiming, hech narsa ko'rinmay qoladi. Ya'ni o'chish holati bo'ladi-da. Shu holatdan chiqishni boshlaganman. Munosabatlarim yaxshi emas edi. Umuman hech qaysi tomonlama farzandim yo'q edi. Keyin hamma bor kuchimni undan keyin olgan ukol dorilarimda juda ham kuchli ukol olganman. 1 yil davomida olganman. Olib olganimdan keyin o'qib ko'rganimda aynan bisplodiya, ya'ni bepushtlik foizi juda baland bo'lgan. Chunki o'sha ukollarni olganman. Ukollarda o'sha bepushtlikni olib keladigan darajada bo'lgan, lekin bilmaganman, doktorlar aytishgan, uyimdagilar rozi bo'lgan, ya'ni hayotim muhimroq bo'lgan farzanddan. Men o'zim bilmaganman, lekin o'sha olgan ukollarim bu narsaga olib kelishini bir kun o'qib qolsam, korobkada shunaqa yozilgan ekan. Psixologik emas, psixologik darajada ruhiy holat, charchagan holat kuzatilgan menda. O'z-o'zimdan hamma narsani o'tardim. O'zimni umuman nazorat qila olmasdim. Umuman shunaqa asabiy bo'lib qolganman, ukol dorilardan, suitsid holatiga kelganman. Aynan o'sha ketishni xohlardim. Bir kun qo'rqqanimdan vrachga kelib aytganman, mana shunaqa xayollar kelyapti menga. Qo'rqib ketyapman o'zimni xayollarimdan deganimda, ukolni o'sha lecheniyalarim to'xtatilgan. Bolnitsadan chiqayotgan kunim bir yosh katta glavrach odam oldiga chaqirganda o'shanda aytgan. Bu kasallik bilasizmi, qanaqa insonlik, qanaqa yaxshi bo'ladi degan. Qanaqa deganimda, faqat bu kasallikda o'zingizni yaxshi ko'rsangizgina yaxshi bo'lasiz degan. O'zingizni yaxshi ko'rishni o'rganing. Tanangizni deysizmi, ruhan, hamma tomon. O'sha insonning gaplaridan keyin o'zimni yaxshi ko'rishni o'rganganman. Va shundan keyin o'zimga qaytishni boshlaganman. Ya'ni tanamni qabul qilishni, boshqatdan hammasini qabul qilishni boshlaganman. Hammadan, butun dunyodan xafa edim. Hamma aybdor hayotimda. Hamma aybdor va o'zim aybdorman.
yaxshi taraf ko'rinmas hech qayerda. Mana keyin muammo boshlandi. Ana endi men ona bo'lishim kerak degan muammo har bir ayolning orzusi ona bo'lish. 27 yoshimgacha, 28 yoshimgacha homilador bo'la olmaganman. So'raganman qancha. Xafa bo'lganman, yuqoriga Allohdan ham xafa bo'lgan ekanman, hozir o'ylasam. Nima menga bittagina bola bermayapsan? Senga ishmas-ku derdim, ishonasizmi? Bu juda ham nozik joyda, buni ko'pchilik qo'rqadi, uyaladi aytishga. Ana men bermayapti menga deganman. Buni o'zi emasmi men undan xafaligim? Tasavvur qiling. Bittagina bolachak so'rayapman, ko'p narsa so'ramayapman-ku men derdim. Hattoki undan ham xafa bo'lgan ekanman deymanda. Lekin buni biz tan olmaymiz hech qachon. Soxtalik bilan yashiramiz. Ya'ni biz uni taqdiridan norozi bo'lishimizdan o'zi undan xafaligimiz. Yo'q, voy dod deyishimizdan o'zi xafaligimiz aslida. Aynan shunchalik xohishim uyg'onganki, endi bilasiz, odamzod qanaqa. Qancha yo'q bo'lmaydi senda, qancha yo'q deysiz, shuncha shu narsaga tarmashasiz. Shuncha ona bo'lish nima deydi, xohish uyg'ondiki, hamma narsaga tayyor edim. Har doim aytamanda, siz xohlagan shunchalik qancha xohlaydi inson mana farzandli bo'lishni bilasiz-a bu narsani. Qanchalik xohlaysiz? Shunchalik yo'q bo'lishiga tayyor bo'lishingiz kerak ekan. Shu qancha kuchli shuni xohlasangiz, shuncha shunga bo'lmasligiga ham tayyor bo'lishingiz kerak ekan. Tayyor bo'lmaguningizcha tenglik qonunini tenglashtirilguncha berilmas ekan. Shuning uchun aytamanda, mayli rozi bo'ling. Rozi bo'ling shod ichingizdan-da, ey roziman, Xudoga shukr, roziman. Mayli, roziman, yo'q, roziman deymiz-a, lekin bu men ichingdan bunga rozi bo'lish juda qiyin. Qanaqa qilib ona bo'lmaslikka rozi bo'lish mumkin ayol kishi? Qanday ona bo'lmaslikka yoki farzandli bo'lmaslikka qanday rozi bo'lish mumkin odam? Men rozi bo'lganman. Bir kun o'tirdim, aytdim. Allohim, men roziman. Agar meni bu dunyoga shu vazifani o'tkazish uchun keltirgan bo'lsang, men roziman. Balki qaysidir farzandli insonlar ko'rib meni farzandiga shukr qilish uchun bo'lishim kerakdir. Meni ko'rib, Xudoga shukr, meni bolachalarim bor deyish uchun balki kelgandirman. O'shalarga dars bo'lishim uchun. Men roziman dedim. Roziman, qo'limni ko'tardim. Men ona bo'lmaslikka roziman. Men shunday bergan hayotingni yaxshi ko'raman. Hayotga qaytarganing uchun seni yaxshi ko'raman. Tayyorman dedim. Shu may oyi edi. Qo'limni shu hech narsa qilmay qo'ydim. Hech narsa, ikkalamizda ham hech qanaqa ayb yo'q. Hammasi joyida. Tekshirtiramiz, o'g'limni hammasi joyida. Bo'lmayapti. Qo'limni ko'taram bo'ldi dedim. Bola olaman dedim. Mayli, tug'masam ham dedim. O'zam dedim, katta qilsam ham shu men ona desa shu narsa meni bosadi-ku dedim. Haligi ichimni surishtirsam, onam urushadilar. Bunaqa ishni qilmagin hech qachon, hali Alloh senga beradi, umidingni uzmagin. Nima farqi bor ona deyman. Hali hamma qarshi, lekin ichimda qidirishni boshladim. Qanaqa yo'l bilan qida qayerdan olinadi, malutkadan olinar ekan, navbatga turishing kerak ekan, bunaqa hujjatli anaqalar hokimiyatdan ruxsat nimadirlar ham. Haligina ish ko'p, kechimda o'ylab, bunchalik ham qiyin bo'ladi deb tashab qo'ydim. Rozi bo'ldim. Har kunimdan shukr qilib uyg'onishni. Tirildim, oyog'im yuryapti, yura olmay qolgan kunlarim bo'lgan. Qo'limga suv olib icha olmaydigan, haligi ichgan suvim qaytib chiqqan kunlari bo'lgan. Va hammada o'zingizdan ham ko'ra atrofdagilar bunga siqilayotganini ko'rganingizda o'zi eng yomon. Ayniqsa ota-onang. Rozi bo'lishim bilan o'sha oyni ichidayoq homilador bo'lganman. Alloh menga o'shani berdi. Ko'zlarimga ishonmagan. U shunchalik kimga aytishni bilmayman. O'tirib olganman, kimga aytishni bilmayman. Kimga aytsa, birinchi kimga aytay. Haligi xursandchilikni yig'layman, yig'layman. Sen meni shuncha yaxshi ko'rasanmi, Alloh? O'sha paytlardan, o'sha paytdayoq endi o'ylayman, haqiqatdan u bilan gaplashishni o'rganganman. Baxtsizchalik bo'ldim. Bu eng baxtli kunimni hali aytganimdek, tug'ilishim bahor oyida bo'lgan bo'lsam, o'sha qiz farzandim ham bahor oyida tug'ildi. O'sha birinchi kun balkonda ochganimda qanaqa yashillik bo'lgan bo'lsa, o'sha mart oyida dunyoga keltirganman, haligi rodzaldan o'sha operatsiyadan chiqarib
reanimatsiyaga olib kirishgan. Shunda oynani ochishdi-da. Shuna qarasam, o'sha yana o'sha kunda, o'sha havo, o'sha bahor fasli. Yana shunday, shuning uchun bahorni yaxshi ko'raman. O'shanda haqiqiy shukronalikni his qilishni boshlaganman. Hayotni haligi birinchi marta qo'limga olib kelganda farzandi. Bu tuyg'uni har bir ona his qilgan. Va his qilish uchun ayollar yashaydi, intilishadi. Lekin nima holat bo'lmasin, rozi bo'lishni o'rganishimiz kerak. Chunki berildimi, yashashing kerak. Qachonki rozi bo'lsang, ikkinchi bosqichga o'tasan. Qachon shu holatingdan to'liq qoldik, rozi bo'lsang, keyingi bosqich, ungacha o'tilmaydi. Ungacha berilmaydi. Boshida aytganimda, ya'ni suhbatimiz boshida bilmayman xatolarning javobi qayerda-yu, lekin o'sha savol-javoblar, ya'ni kibrim meni o'sha oilaga aynan qabul qila olmasligi, oilani qabul qila olmasligi meni qabul qilmasligi. Mana shu holatdagi men ularni qabul qila olmasligim befarzandlikka, ya'ni o'zimni tanamdagi og'riqlarga, uni o'tganimdan keyin keyingi pog'ona befarzandlik bo'lgan bo'lsa, mana keyin uni javobi o'sha xatoimni javobini yana mukofotlandim. Qaysidir vaqtdan keyin to'lovni amalga oshirib, qilgan xatoim uchun to'lov qilib bo'lganimdan keyin mukofot berildi. Mukofotda nimani tushundim? U bilan suhbatni tushundim. Ya'ni har bir hayotimda o'sha xatolar degim kelmaydi, lekin xatolarim to'lov orqasidan olganlarim deb bilaman. Shuning uchun qo'rqish kerak emas, xato qildim, o'zingizni ayblashingiz kerak emas. Uni har doim to'g'rilasang, uni boshqatdan boshqacha qila olasan va seni haqqing bor bunga. Xato qilding. Ha, men xato qildim, lekin men boshqatdan qilishga haqqim bor. Men boshqatdan qila olaman. Uni har doim necha yoshda, qaysi tabaqada, qaysi holatda bo'lmang, boshqatdan boshlay olasiz va qila olasiz. Mana shundan keyin farzand, bilasiz, bu yana munosabatlarni ayollarda aynan tug'ruqdan keyin yana ruhiy holatim yana ko'tarilish bo'ldi. Aytib o'tganimda orqada ruhiy o'zimda buzilishlar bo'lgan, nazoratsizlik, ya'ni ikki qatlikdan keyin yana shu holat qaytarildi. Bu narsaga albatta ziddiyatlik oilada munosabatlarda juda ham katta o'zgarishlarni olib keldi va qo'limda 6 oylik chaqaloqim, ota-onam Samarqandda turishadi. Toshkentda bir o'zim birinchi marta bola qo'limga ushlab turibman. Uni qanaqa katta qilishni umuman bilmayman. Meni tashab ketishdi. Yoz fasli o'sha sentyabr oyida, endi yoz tugab sentyabr, balkonga chiqdim. Tepadan qarab turibman, bir marta qarashini xohlaganman. Qayrilib qaramagan. Shu bitta qarasa, demak hammasi iziga tushadi yana, qaytib keladi. Agar qaramasa, qaytib kelmaydi deganman. Lekin bir marta o'g'irilib qaramagan. Kirib shunaqa yig'laganman, o'sha ko'z yoshim 3 kun davom etgan, to'xtamagan. Haligi bola ham och, u ham yig'laydi. Uni ovqat berish xayolimga kelmaydi, keyin yig'laveraman. Shunaqa paytlarda baribir yaqinlaringizning joyi bilinadi. O'sha opalarim juda ham ko'p menim oyoqqa turishimda, o'sha bolalarimga qarashgan bo'lsa ham o'sha yordam berishgan. Shu bilan 3 yil davomida ko'rmaganman. Umuman yo'q bo'lib ketgan. O'rtada qaynanam bilan munosabatlarim bor edi, keladi, kelish kerak. Shu yerda ham aytmanmanki, otamga aytsam xafa bo'ladi deb kelmayapti, xabar olmayapti deb ayta olmaganman. Hammasi yaxshi, yaxshimi? Pul jo'natyapti? Ha, ayta olaman, lekin pulim yo'q. Yo'q degan so'z bu yerga to'g'ri kelmasdi. Pulim yo'q degan narsa umuman yo'q bo'lgan. Har doim o'zimni aybdor his qilardimki, otamni oldida aytishim kerak emas, endi yaxshi bo'lib ketdi-ku hammasi. Bu yog'iga o'zim harakat qilishim, aytib uyalardim. Kelib so'rasalar, "Yo'q, hammasi yaxshi dadajon" derdim. "Bormi bilinsa bor, stol ustiga tashlab ketishni kutardim." Ketganiga yugurib qaytib kirardim, hech bir tashlab ketdilar ekandim. "Sen hardim" dey. Va o'sha pulni respirilyatsiya qilardi. Pampersga, kashaga, yana nimadirga, nimadirga. Bittagina opacham, shu kichkina opamga aytib turardim, pul umuman qolmay qolsa aytdim, berib turing, yoki o'zi bilardi, nastroyni ham bo'lmasa puling tugadimi derdi. Aytamanki, pulim yo'q degan so'z bu yerda kamlik qiladi, pa maksimum yo'q edi. Rostdan ham yo'q edi. Nafaqat o'zimni himoya qilishim uchun, balki endi farzandimni ham himoya qilish uchun pul sarmoyasi juda ham kerak bo'lgan. Kerak so'zi ham kamlik qilsa kerak, juda kerak bo'lgan. Va 9 oylik farzandim bilan
ishga chiqishimga to'g'ri keladi, chunki azgina bo'lsa ham haligi kuchliman-ku, kuchliligimni o'zimga ham isbot qilishim kerak va mas'uliyat bolamda ham bor. Uzoq kutilgan farzand. Qish vaqtida, dekabr oyida 9 oylik farzandimni enagaga tashlab ishga chiqishga majbur bo'lganman. Enagaga 700 ming berishim kerak. Oyligim 1 million 200 ming so'm. Umuman olganda, u yerda ishlash jarayonida bo'lim boshlig'iman. Dekretdan qaytganimda ham o'zimning joyimga bu oylik katta o'sha vaqtga, o'sha yoshimga, ish faoliyatimga bu juda ham yaxshi joyda ishlash hisoblanadi. Haligi perfeksionistligim bor. Ishlasam sidqi dildan qilishim kerak, oddiy olishim kerak emas, halollab olishim kerak, otam aytganday mehnatimga yarasha olishim kerak degan narsa boshlandi va bola emizaman. Har 2 soatda birinchi 8:00 7:30 ishda bo'lishim kerak bo'lsa, soat 10 da bola kolyaskada keladi. Ko'chadan bolani olib ichkari kirib emizib chiqaman, bolani berib yuboraman. Soat 10:12 da abet vaqtimda o'zim chiqib kelaman. Va o'rtada yana qaysidir vaqtda qochishim kerak. Buni uddalashim kerak. O'sha ishxonamdagilar bunga yordam berishi bolam borligi uchun o'zi kodeksda ham bu bor, ya'ni emizikli onalar uchun 2 soatda bir marta ruxsat beriladi. Shunga ruxsat berishgan ishlashim uchun. Lekin hammani ko'zida bu nima uchun ishga chiqqan? Tashqi ko'rinishim hech qachon nimadir kerakligini bildirmasdi. Chunki ziyoli oiladan chiqqanman, hamma otamni taniydi, lekin bu narsani ayta olmayman hech kimga. Ermakka chiqyapti deb o'ylagan, hattoki ko'p gap so'z ham bo'lgan, qanaqa yosh bolasini tashlab bu ishga nima kerak bor bunga eshitib. Mashinasi bor, hamma narsasi bor, lekin o'zimdan o'tganini o'zim bilganman. Mana shunaqa qanaqadir ish jarayoni boshlandi va o'sha paytda hamma o'sha holatga rozi bo'lgan holatda ishxonaga boshqa boshliq kelib qoldi. Va kameradan kuzatish jarayonida o'zidan o'zi vaqti bilan chiqib ketaman. Bu narsa yoqmaydi albatta kichikimga, lekin ishimni joyiga qo'yib qo'yaman. Keyingi bosqichi bu ishimga, kurashishimga to'g'ri kelib qoldi. Bo'lmasa bo'shasin dedi, bunaqa ishlamasin dedi. Agar ertadan bo'shasam nima qilaman degan qo'rquv paydo bo'ldi. Ana endi ishimni yaxshilab qilishim kerak, meni bo'shatish kerak emas, o'sha chiqib kelgan jarayonimga. Hech kim bilish kerak emas. Shunchaki yuz xotir, endi shu soddaligim bor ekanki, ayta olmaganman hatto kiribki, bir erkak kishiga shuni ayta olmaganman-da, bu yosh bolam bor degan narsani qo'ya olmaganman. Bo'shasin degandan keyin yig'lab kirganman. Nimaga siz qayga chiqib ketaverasiz degan. Mashaqa yosh bolam bor qo'limda deganda qotib qolganida, nimaga aytmadi shuni degan. Rosa yig'laganman. Hech o'zim to'xtata olmaganman. Haligi yaxshi oilada katta bo'lganman. Bosh egishni bilmayman. Haligi oldiga kirishim men uchun bu yer bilan bitta bo'lib kirishim bo'lganda, o'sha saqlab qolishim uchun ishimman. Bu men uchun juda ham katta narsa bo'lgan. Iltimos qilib kirish o'rganmaganman-da. Mana shundan kiprim sinaydigan har xil hayotimdagi voqealarga uchrashni boshlaganman. O'ylang 500 mingga ham benzin, ovqatlanish, kommunal ovqat hamma narsaga umuman yetmaydigan darajada. Boshqacha oylik ololmaysan u yerda. Hech boshqachasiga yo'q oylik, davlat belgilagan oylik. Shu bilan 3 yildan keyin turmush o'rtog'im qaytib kelgan. Qaytib kelgandan keyin kechira olmadim. Chunki shuncha vaqt yo'q bo'lgan o'rtada. Qizim 3 yosh. Tili chiqqan hamma narsadan o'tganman. Bilas, bolada qiyin bo'lgan, oson bo'lmagan. Tishi chiqishi, ichi ketishi hammasida bir o'zim bo'lganman. Shu enagamga hali ham minnatdorman, ko'p joyda yordam bergan, bolani qanday katta qilishni o'rgatgan. Opalarim, yaqinlarim, do'stlarim yordam berishgan. Lekin o'zim o'tganini o'zim bilganman baribir ichimda. Shu bilan qaytib kelgandan keyin ikkinchi farzandimga homilador bo'lganman. Mana shunda hammasi boshlangan. Umuman o'zimga hayotim yoqmayotganligini, umuman bu hayotda o'zim nima uchun dunyoga kelganman, nima qilyapman, hech narsa yetmaydi, nima uchun savol, nimaga men baxtli emasman, nega ichim yorishmaydi? Savol tinimsiz. Bankda ishlab yurganimda bir yonimda o'sha yordamchim bo'lardi, yoshlari katta ayol edi. Har kuni, har 2-3 kunda abet vaqtida daftar, ruchka olib chiqib ketardi va qaytib kelardi. Qayerdan kelyapsiz? Sen psixologdan kelyapman derdilar. Psixolog nima qilar ekan? Kelib nimadirlarni yozardi. O'shanda bankda ishlab yurgan paytim psixologiyaga qiziqishim uyg'ongan. Kitoblar, aynan u ayol aytib bergan anaqalardan maza qilardim.
Sekin-sekin o'zimni ustimda ishlashni boshlaganman va ikkinchi farzandimga homilador bo'lganman. Farzandimni hech kim xohlamagan, albatta ota-onam ham, chunki og'ir kasallikdan keyin yana ikkinchi farzand, yana oldimda turmush o'rtog'im yo'q. Turmush o'rtog'im umuman xohlamagan va uni dunyoga keltirishni hattoki majburlagan. Oxiri majburlagandagi ha, bo'ldi, oldirdim deganim, deganman, shunaqa qutulganman. Aytmaganman 3 oy 4 oygacha. Lekin ichimda nimadir ovoz uyg'onardiki, chunki bir marta o'tganman. Qanaq qilib men yana shu ishni qilishim mumkin borib. O'zi farzandga zor bo'lganman qachondir. Qilolmayman, qiynalsam ham. Qo'limdan kelmaydi degan narsa uyg'onardi. Necha marta borib qaytib kelganman. Qilolmaganman, qo'limdan kelmagan. Lekin bilardimki, agar yana homilador, yana uyda o'tirsam, undan ham og'irroq, ikki barobar og'irroq bo'lishi mumkinligini. İçimden nimadir qilishim, lekin nima qilishing mumkin degan narsa uyg'onardi. O'sha paytda hamma suv deganlik ham qilganman, shu ishlar ham hamma narsa qilib ko'rganman. Qilmagan narsam o'zi qolmagan. Hamma joyda o'zimni topishga harakat qilganman. O'sha bankda ishlashim jarayonida qilganman. Hech qayerda o'zim topa olmaganman. Hech narsadan maza qilmaganman. Nimaga odamlar baxtli derdim? Nimaga men baxtli emasman? Nima qilishim kerak? Qayerdadir qanaqadir o'sha baxtni formulasi bormi? Beringlar, o'sha formulaga yarasha ishlayman. O'sha formulaga asoslanay deganman. Formulani topa olmaganman. Mana keyin yana jarayon, og'ir jarayon. Bu homiladorlik davrim bo'lgan, lekin psixologiya bilan chuqur shug'ullanib ishni boshlaganman. Har doim o'sha so'zimni aytaman. Bir kun yomg'ir yog'sa, ko'z yoshim tinmasdi. Shu yomg'ir yog'ayapti, ketyapman mashinada. Shunaqa yog'ayaptiki, hali dvornik yomg'irni ulgurmayapti artishga. I radioda bir bola insonni shunday joyi borki, u og'risa hech qaysi dori, hech qaysi marham bera olmaydi. U organ emas lekin. Tanayini hech bir organ emas. Og'rig'i hech narsaga o'xshamaydi. Deb ruhshunosni reklama qildi. Oxirida ruhshunos raqamini qoldirdiki, aynan shu og'riqni ruhshunosgina marhami bo'ladi deb. O'sha nuqtada haqiqatdan qalbim og'riyotganini, o'sha og'riq borligini sezganman. Ungacha uni qalb og'rig'i deb bilmaganman, u qayerda joylashganini ham bilmaganman. Uni ovozi qanday bo'lishi mumkinligini ham bilmaganman. Keyin tushungan, meni qalbim og'riyapti ekan. Shuning uchun hech narsa yoqmayapti ekan. Dori ichsam shuning uchun qo'ymas ekan aslida. Deb endi kasalliklarimni kelsam, tanamdagi patologgacha hisoblasa bo'ladi. Yo'q narsani o'zi yo'q. Lobni boshimda, lobni chap tarafda, lobni qismimda kista, bosh og'riq, davleniya, grija, pozvonochnikda yura olmay qolaman, bankda ishlayman, ertalablari tura olmayman, oyog'im ishlamay qoladi, tortib qoladi nervlarim. Undan tashqari bo'lgan holatlar juda ham ko'p. Tanamda endi aytmayman, lekin o'sha tana bilan, o'sha sog'liq bilan ishlaganman. Biror marta banishnikiga chiqmasdim. Shu harakat qilaman, chunki pul kerak edi. Endi ikkinchisiga homilador bo'lganman. Tushunyapman hozir, agar yana ketsam sekretga, qani keyin nima qilaman? Hamma qarshi. Shu bilan tug'ishga qaror qildim. Bilardimki, bu bola dunyoga umuman boshqa narsa olib kelishini va hayotimda nima lekin haligi baxt yaqin, lekin qayerda, lekin nimadirni sezyapman deysiz-ku. Shuni holat bo'lganda, o'sha homiladorligimda ruhshunosga borganman birinchi marta. Hech narsa demagan, faqat o'tirib yig'lab o'zim gapirganman. Qaytib chiqqanimdan keyin savol berdi, shuncha pul berdim. Men bu hech narsa demadi bu xotin deganman. Boshqa kiymayman deganman. Lekin ichimda nimadir bo'shda shu og'rig'im qo'yganini his qilyapman. Hech narsa demadi haligi ayol. O'zim gapirdim, haligini yutganlarim hammasini chiqarishni boshladim. Hech desiz og'riq qo'yib yuborgan. Yana borgim keladi, yana borgim keladi. Shu bilan ruhshunosda borib o'zim ustimda ishlashni boshladim. Va bora-bora bir kun o'zimga savol berdim. Men dunyodan ketsam, mendan nima qoladi? Savolimga javob yo'q edi. Nima deb eslaydi meni? Faqat eslaydi ota-onammi? Boshqalarni men nima qoldiraman? Nima uchun kelganman? Insonlarga nima yaxshilik qoldira olaman? Nima vazifa uchun keldim o'zi? Savolimni birortasi uchun javob yo'q edi. Birorta o'zimni yo'qotib qo'ygandim. Ustimdan ishlashim, o'sha ruhshunos bilan ishlashim juda ham ko'p yordam bergan. Va sekin-asta haligi savollarimga javob topilmaganiga savolga javob qidirishni boshladim. Nimaga men unaqa yashashim kerak, lekin men bundan yaxshiroq qila olaman-ku. Qo'limdan keladi-ku degan narsa bilan
Lekin homiladorman. Har kundan kunga o'zimni topishni boshladim. Faqat o'zimni ishladim. Bor topganimni, nima bo'lsa, kerak bo'lsa narsalarimni sotishni boshladimki, psixologiya bilan shug'ullanishni boshladim. Va farzandimga o'sha endi iqtidor bo'lganimda Moskvaga ketdim, aynan o'qishga, psixologiya bo'yicha. Bir do'stim, o'rtog'im kelgan dedi, mana shu yerda zo'r zanaqa bor dedi. Va birinchi kursga borganman. Kursning nomi ayollik jozibasi, женственность. O'zimni qancha chiroyli женственность bo'lgan ekanman, lekin men umuman ayol emas ekanman. Hech narsani bilmas ekanman. Hamma narsani biladigan aqlli perfeksionistda ayollik hech narsa yo'q ekan. Mana shu birinchi o'qishim bo'lgan. Juda katta pul to'lab o'qiganman. O'rtog'imga hali ham rahmat deyman, o'shanga kirib kelganman va hayotim o'zgarishni boshlagan. Keyin ikki qatligimda turmush o'rtog'im bilgan, ishni saqla olmaganman, qila olmagan. Hech narsa qila olmagan. Rozi bo'lgan. Uyda hamma rozi bo'lishni boshlagan. O'zing xohlaganingki hamma rozi bo'ladi. O'zing bir aniq fikrga kelganingdan keyin shuning uchun aytamanki, qalbingizga quloq soling. O'sha ovoz eng to'g'ri ovoz. Qaytmang hech qachon. Xohishingizdan ham, istagingizdan ham hech qachon voz kechmang. O'yladingizmi, demak bo'ladi u. Siz qayerdadir nimadirni hidini, nimadirni hissini his qilyapsizmi? U bo'ladi, qila olasiz, qo'lingizdan keladi deyman. Shunaqa qilib psixolog kasbiga kirib kelganman. Hozir agar men dunyodan ketsam, mendan nima qoladi desa, minglab ayollarni hayotini saqlab qolganim qoladi. Minglab, millionlab ayollar ayta oladiki, qo'rqmasdan mana shu ayol sababchi turmushimni, hayotimni saqlab qoldim deya oladi. Bilasizmi, o'rtada mana shu darajaga yetishimga nima sabab bo'ldi? Yana meni kuchli qilishga eng katta yiqilishim va tez tepaga chiqishimga sabab. Balki bu hozir kimdir meni eshitayotgan odam bu narsaga noto'g'ri qarashi mumkin. Har bir narsani hayotda, har bir xato deysizmi, yiqilishni deysizmi, nima deydi, yuqoriga chiqishi bor deyilsa ishonilmaydi. Hattoki xayrlisi bor deyiladi, hattoki o'limni ham xayrlisi borligini bilib qolar ekansan-da o'sha nima uchundir kerakligini bilar ekansan. Alloh hech narsani o'zidan o'zi qilmas ekanda. Farzandim, ikkinchi farzandim dunyoga kelgandan keyin psixologiya bilan shug'ullanaman. Ota-onam qarshi bo'lgan, bunga otam ham qarshi bo'lgan. Sen 6 yil magistraturani bitirib, bank sistemasiga tashlab ketishingga hamma qarshi bo'lgan. Hech kimning qarshiligiga ishon quloq solmasdan psixologiya bilan ishlashni boshlaganman, psixolog bo'lib. 50 voz kechgan, bir kunda voz kechganman. O'sha farzandim ikkinchi farzandimga ikki qadam bo'lganimdan keyin ketganman. O'sha Moskvadan qaytib kelganimdan keyin bo'ldi, boshqa ishlamayman deganman. Men hech kim uchun yashamayman deganman. Hamma uchun yaxshi farzand, yaxshi ishchi bo'lib berdim. Bo'ldi, to'xtaydi shu joyda deganman. Hammasi boshqacha bo'ladi deganman. Irodam, bitta kuchim, bitta qarorim hamma narsani o'zgartirgan. Qo'rqmasdan hech narsasi chiqib ketganman. Psixologiyaga kirib, ya'ni psixolog bo'lib ishlashni boshlaganimda 50 ming so'm topardim. Konsultatsiya. U 50 ming so'm hech narsaga yetmasdi-da o'zi. Lekin ichimda ishonch shu. Pul topish emas edi. O'sha men o'tgan yo'lda ham o'sha yiqilayotgan ayolning qo'lini ushlash edi. Chunki men yiqilganimda qo'limdan ushlaydigan odam bo'lmagan. Hech kim qo'limdan ushlamagan. O'zimni shuni olib aytaman, ko'mish ushlaganman, o'zimni o'zim tortib chiqarganman. Siz yiqilgan paytingiz hech kim sizga yordam bera olmaydi. Otangiz ham, onangiz ham, hatto farzandlaringiz ham. Hech kim, faqat o'zingizga o'zingiz yordam berasiz. Boshqa haqiqat yo'q, boshqa to'g'risi yo'q. Mana shu to'g'ri. O'zingni o'zing olib chiqasan. Ko'pincha biz farzandlarim, mana bolam ertaga nimadir qiladi, ertaga turmush o'rtog'im, hech kim hech narsa qilib bera olmaydi. Mana shu yerda yiqilgan payt. Moddiy kimdir nimadir qilib berishi mumkindir, turib berishi mumkin. Mana bu yiqilganda hech kim senga yordam bera olmaydi. Faqat o'zing. Faqat o'zing turishingga to'g'ri keladi. Hamma qarshi bo'lsa ham, o'sha oldinga nimadir qilib ko'ray, o'zim qila olaman. Mana shu yoqayapti-ku menga. Men yiqildim, boshqa ayol yiqilmasin. Missiya puli bo'lmaganda birinchi o'rinda. O'sha yordam berish, nimadir mendan qolish kerak bo'lgan narsa bo'lgan. Unda o'zim yaxshi ko'rganim uchun o'sha kimnidir yarashtirib qo'yganimda, yarashib ketsa sabab xursand bo'lardim. Xursand bo'lganimdan pul kelardi. Maza qilganimdan. Tez muddat ichida yaxshi pul topishni boshladim. Oila o'sha bankdan olgan oyligimni 2-3 kunda topishni boshlaganman. Ishonch bildirgan ustozlarim bor, ishonishgan menga. Tashqida, ya'ni ko'pchilik ishongan, ya'ni uddalay olishimga. Eng o'shandan keyingi yiqilishim o'sha hech kimga o'xshata olmaydigan. Hech qayerda yo'q. Faqatgina u gena
şartsız meni yaxshi ko'ra oladigan yagona inson, yagona erkak dunyoda borim, ishonganim, suyanganim hamma narsa men uchun hamma narsa bo'lgan o'sha qahramonimni yo'qotdim. Bu meni otam. Bilasizmi, biz har kuni kechqurun cho'milamiz, har kungi ishimizni qilamizda, uxlaymiz va ertalab turib yana o'sha ishimizni davom etamiz. Bilasizmi, bir o'sha kuni har doimgidek yana uxlashga yotdim. Ertalab ko'zlarimni ochganimda men o'sha qahramonim yo'q edi. Men doim aytaman hammaga. Siz bugun ko'zingizni ochdingizmi? Yoningizda o'sha insonlar tiriklik uchun shukr qiling. Mana shu o'zi baxt. Boshqa haqiqat yo'q deyman. Mana shunga shukr qiling. Yoningizda o'sha sizni urushgan kechasi bilan urushgan inson ham tirik uxlab yotibdi, nafas olyapti. U nafas olmasdi. Uyquda. Bilasizmi? Dunyoda statistika bo'yicha 3000 ga yaqin insonlar uxlab qayta uyg'onishmaydi. Uyquda vafot etganlar. Shu 3000 ta inson ichida sizni yaqiningiz yo'qligiga shukr qilishingiz kerak. O'sha 3000 ichida bittasi meni otam edi o'sha kuni. Dunyolar, hamma narsa. Shuncha ko'tarilib chiqib olganim, o'sha baland cho'qqida, baland tog'da ustidan boshqatdan yiqildim. Shunaqa yiqildimki, endi tura olmayman deb o'yladim. Kim meni endi himoya qiladi? Kim menga ishonadi endi? Kim menga kuch beradi? Seni menday otang borligidan xursand bo'lgan. Sen dunyoda eng baxtli ayolsan derdilar. Xafa bo'lmagin turmushimdan ajrashganim uchun xafa bo'lmagin derdilar-da. Men borman derdilar. Har doim va'da berardi. Yoningda bo'laman. Yoningda bo'laman. Bir kun oldin borganimda har kun oldilardan ketsam, ketishlarda va'da bering, ketib qolmaysizmi deb kulardim. Ochistivlarni aytib chaqirardim-da. Dadam bor. Shunchalik anaqa yaqin bo'lganman. Keldurazimich deb chaqirardim. Ketayotganimda har kuni Keldurazimich va'da berasmi desam, qo'lini tashardi. Ertalabgacha derdilar. Ya'ni kutib turaman seni derdilar-da. Oxiri kunlari mazasi bo'lmaganlar uchun. O'sha kuni ketayotganimda o'sha va'dalarini olmadim. Chunki u inson va'da bersa va'dasini ustidan chiqardi. O'sha kuni va'dasini olmagandim. Va ertalab chunki va'da bermagan dedi. Uyg'onmadi boshqa. Men boshqa tura olmayman deb o'yladim. Endi nima uchun yashayman? Kim meni o'sha endi behoga olib ketadi? Bilasizmi, qancha qiyin holatim bo'lmasin, ichimda bir narsa bo'lardiki, otam bor-ku derdim-da. Agar juda bo'lmasa aytaman, borligini bilishimda o'zi katta narsa edi, tirikligini. Endi o'sha inson yo'qligi xuddiki yerda oyoqlarim turmayotgandek. Biz bunga ko'nishimiz kerak albatta, tabiat qonuni-ku, lekin men kutmagan joyda, hali kerak bo'lgan joyda u ko'ra olmadi deb degan narsa bor edi. Yana isbot qila olmadim-ku men o'zimni topganimni. Shuncha qiyinchiligimdan o'tganimda bu yog'ini zo'r bo'lib ketishim, ya'ni baxtli bo'la olishimni har bir ota ko'rishni xohlaydi-ku. Ko'ra olmadi-ku degan ichimda o'sha armonim bor edi. Ichimda mana shu joyimda nimadir uzilib ketdi. Men aytamanda, xuddi teshilib qolganga o'xshaydi. Havo olaman, o'sha teshikdan chiqib ketadi. Qornimga havo tushmaydi. Faqat bitta gapim, va'da nimaga va'dasini olmadim o'sha kuni. Agar va'da berganlarida balki va'dasini ustidan chiqib berardi degan narsa bo'lardi ichimda. O'sha o'limlaridan oldin 2-3 marta o'sha psixologiyani o'rganganimda ko'p kitoblarda o'sha siz aytganimdek baxt formulasini izlaganimda birinchi ota-ona degan chiqib kelardi. Siz ota-onangizdan xafasiz. Men xafa emasman dedim o'sha psixologga borganimda ham. Otangizdan xafasiz, men otamdan xafa emasman, u juda yaxshi inson. Chunki otam u meni dedi. Uni til tekishini xohlamasdim. Yashirin, soxtalik. Keyin tushunib qolganman. O'sha deganimda sen yaxshi farzandsan. Semenga hech bundan ortiq farzand bo'lmaydi deganlarda. Yo'q, men sizni ichimda qoralab qo'yganman deganman. Nima deb qoralagansan degan. Sizdan ko'p xafa bo'lganman. Sizga qarshi bo'lgan ichim. Bildirmaganman lekin. Deb o'sha oyoqlarini tagiga o'tirib qo'llarini o'pganimda qo'llarini o'p, sen yaxshi farzandsan. Chunki hammasini ichingda ushashingni bilaman degan ko'zlarini ko'rganman. Mani o'limlaridan keyin ushlagan narsa men shuni ayta oldim-ku deganman. Meni imkonim bo'lgan ayta olishga, kechirim so'rashga, oyoqlarini tagiga tiz cho'kishga, tizzalab o'tirishga rahmat yog'am. Bergan tarbiyalar uchun,
Şun qızıya ola qılıb ustırganlar üçün, şunçı bilim bergenlər üçün, qolidan kelguncha bergandi endi. Osha rahmatni ayta olganman. Tobatini ushlashga uyimda o'zimiz yaqinlarimizga ham hatto qo'li tegmagan shunaqa inson bo'lganlar. 65 yosh bo'lishiga qaramasdan hayotda 200 yil inson yashab 200 yil ichida qilishi kerak bo'lgan ishni qilgan, hamma narsani bajargan joyiga qo'yganlar. Juda ham ko'p ish qilib ketganlar, ulgurgan hamma narsaga. O'shanda aytaman, inson ulgurish kerak deyman. Har doim meni ertaga vaqtim bo'lmasligi mumkin, bugun qilib qo'yishim kerak. Bugungi ishimni shuning uchun bugun tugatib qo'ydim, o'sha insondan o'rganganman. Ya'ni ertaga bo'lmasligi mumkin odam derdida. Bugun qilib qo'yishing kerak. Ha, ertaga bo'lmasa qasachi odam derdilar. O'shandan o'rganganmanki, ishimni oxirigacha bugun tugatmasam keta olmayman. Hozirgacha shu odatim bor. O'sha mas'uliyatni o'rgatganlar, o'sha mas'uliyatim orqali bugun kunda ko'p narsaga erishganman. Farzandlarimni ham o'shanga o'rgatishga harakat qilaman har doim. O'sha kuni olib chiqib ketgan kuni juda ko'p narsa topgan mol dunyo deysizmi, bilim, hamma narsa hovli odamlarga yordam berdi. Lekin inson dunyodan ketar ekan, dunyo deymiz, o'zi bilan hech narsa olib ketmaydi. Nima berdi? Olib chiqib ketganda qaytib uyga kirganimda boshdagi do'ppisini stol ustiga qo'yib ketishgan ekan. O'shanda bitta fikr uyg'ondiki, o'zing bilan hatto do'ppingni olib keta olmading bu hayotda. Shuncha kuyinding, shuncha hamma narsaga kuyinardi. Hamma qo'shnilar bormi, hamma uchun pirjivat qilardi, yordam berishga harakat qilardi. Lekin shuncha mol dunyo topadi-yu, inson o'zi bilan ishni olib ketmaydi. Ba'zida o'sha mol dunyo narsa uchun odamlar yuz ko'rmas bo'lib ketadi bir-biri bilan. Undan yaqinroq narsalar biz olib keta olmaymiz bularni hech qaysini. Bizda faqat yaxshiliklar qoladi. O'sha do'ppilarni olib keta olmaganim men uchun katta bir dars bo'lgan. Mol dunyoga bunchalik ish qo'ymaslik. Yaxshi ko'rish kerak, yomon ko'rish kerak emas. Bu bizni hayotimizni qiziq qiladi. Lekin undan ham asosiy narsalar bor. Bu hissiyotlar, mehr-muhabbat, sevgi, yaxshiliklar, yaxshi amallar. Hozir juda ko'pchilik psixologiya bilan shug'ullangan insonlar hech kim hech narsaga majbur emas degan ko'p tushunchalarni eshitamanda, bunga men qo'shilmayman. Bilmayman qaysi psixologik kitobda yozilgandir balki, lekin menga qo'shilmayman unga. Majburiyatlar emas. Bu dunyoda qandaydir yaxshilik qoldirish va qanaqadir missiya qoldirib ketish menimcha bu inson uchun baxt deb bilaman. Olib keta olmaysan o'sha pul, mol, dunyo hech narsa. 2 metr surfga o'ralib ketasan. O'sha narsani bergan. O'shanda hamma narsaga oddiy qarashni boshladim. Butun dunyoni, yer yuzini, koinotni, insonlarni, hamma narsani ignadan changgachon boricha qabul qilishni boshladim. Yo'qotishni ham o'rgandim va mana shu bog'liqlik ham juda odamga qattiq qanaqa beradi. Hech narsaga bog'lanmasni o'rgandim. Bog'lanmaslikni o'rgandim. Inson eng avvalambor o'zini topish kerak. Men dunyoga nimaga keldim, nima bilan ketaman? Agar siz shu savolga javob topsangiz, bilsangiz, hamma narsa qadrli. Ko'p narsaga kuyinmang, ko'p narsadan xafa bo'lmang. Ularni tirikligiga shukr qiling. Nafas olayotganiga. Har bir narsa yo'qotish topish, bu har bir narsa bizni o'stiruvchi, yetuvchi holatlar. Hali aytganday, noto'g'ri narsa yo'q, xatoni o'zi yo'q. Bilim bu sizni juda ham eng yuqori cho'qqiga olib chiqadigan holatdir. Bilim. Mana bugungi kunda mana shu bilimim, ya'ni istagim, xohishim, ichimdagi kichkinagina qizaloqni orzusi ushaldi. Hamma narsa keladi, o'zi kelar ekan. Qalbingni tozalasang, soxtalikdan to'xtasang, mol dunyo o'zi kelar ekan. O'zbekiston bo'ylab katta markazlardan biri deyman, ayollar uchun markazim bor. Nimani o'rgataman ayollarga? Aynan ayol bo'lishni va oilasini, yonizdagi insonlarni qadrlashni. Hamma narsa o'zingizning qo'lingizda. Va agar nimadir holatga tushgan bo'lsangiz, ko'p hozir juda ham ko'p ayollar ajrimda. Bu darajada o'zingizni tushkunlikka yetarmang. Har bir holat sizni ikkinchi yaxshi holatingizga chiqish uchun bo'lgan zinapoya hisoblanadi. Mana shu tepaga birdaniga sakrab chiqib qola olmaysan. Zinapoya bo'lsagina chiqasan. Har biri o'sha zinapoyadir. Yuqoriga ko'tarilish zinapoyasi hisoblanadi. Qachondir men uchun orzu bo'lgan bolalarimni xususiy maktablarga berish, bu juda men uchun qimmat bo'lgan.
hozirgi kunga kelib eng yaxshi maktabda o'qiydi, hamma narsaga qodir qoladi. Qalbingizni tozalasangiz, yetuk bo'lishni bor. Yosh bola pozitsiyasidan chiqishimiz kerak. Xafa bo'ldikmi, yig'ladikmi? Hozir ko'z yosh qilyapman. Men o'sha kichkina qizaloqning rolini o'ynab, yangi otasini sog'ingan yoki bir qiyinchilikka tushgan qizaloqning rolini o'ynagan holatda yig'layapman. Yig'lashimiz, xafa bo'lishimiz bu biz kichkina bola pozitsiyasini o'ynashimiz hisoblanadi. Har bir narsa hayotda bo'layotgan har bir narsa bu bizning yetukligimizga olib keladigan o'sha zinapoya hisoblanadi. Xatolik yo'q dunyoda. Allohning xatosi yo'q. U bo'lishi kerak va o'sha bo'lishi kerak bo'lgan holatlar bizni o'stiradi. Asosiysi yonimizdagi insonlarimizni qadrlashni o'rganishimiz kerak. Ayniqsa ota-onamizni. Agar bugun meni ko'rib turgan, eshitib turganlar biror marta hali o'sha yaxshi ko'rishni ayta olmagan yoki kechirim so'ra olmagan bo'lsa, albatta o'shani qilishini tavsiya qilaman. Chunki ularni joyini hech kim bosa olmaydi, hech kim. Hech bir insonni ham, hamma individual hisoblanadi. Biz xato deb o'ylagan vaziyatlar aslida bizni yetuk qiluvchi holatlar hisoblanadi. İnsonlarni emas, dunyoni emas, o'zingizni o'zgartirishni boshlang. Biz qachonki o'zimizni tarbiya qilib, o'zimizni o'zgartiramiz, shunda dunyo, olam, insonlar bizga kulib boqadi. Shunda siz baxt nimaligini his qilishni boshlaysiz. Baxt bu kichik narsalardan boshlanadi. U katta-katta narsalar birdaniga emas, o'sha ko'zingni ochganing, nafas olganing, sog'lomliging, bir chiroyli gulni ko'rishing, yorug'likni ko'rishing, qorong'u tushishni ko'rishing bu arzimas choyni ichayotganing hali aytganimdek vaqt bo'ladiki choyimi choymi qo'lingni kiprigingni ocha olmaydigan holatdan bo'lib qolish mumkin odammi o'sha ko'zingni qimillata olmaydigan baxt o'zi o'shani ko'zingizni ochganingiz ocha olganingizni o'zi bir baxt ya'ni baxtni kichik narsalardan topishni o'rganish kerak shunda sizga dunyo olam katta-katta baxtni o'zi olib keladi baxt o'zi yoningizda Uni izlashingiz kerak emas, u siz bilan. Uni faqatgina his qilsangiz bo'ldi. Mana shu eng asosiysi, asosiysi bilim olishdan hech qachon to'xtashimiz kerak emas. Hozir buning uchun juda ham katta imkoniyatlar bor. Baxtni qidirish kerak emas. Uni qayerdandir izlash kerak emas. Baxt sizni yoningizda, bu sizni ichingizda. Uni faqat jim bo'lgan holatda eshitishni, his qilishni o'rganishimiz kerak.